Kalbasa mahsulotining tarkibiga nimalar qo'shilishi haqida gapirdi. Ammo hozir navbat beradigan lavhamizni ko'rib, qariyb 370 kilogramga yaqin og'irlikda bo'lgan go'shtlar qayerga va nima maqsadda olib ketilayotgan ekan deb o'ylanib qolasan kishi. Farg'onada karantin tadbirlarini ta'minlash guruhi tomonidan noqonuniy olib ketilayotgan go'sht mahsulotlari to'xtatib qolindi. Kissasini o'ylab, inson hayotiga loqaytlik qilgan shaxslar harakatiga qonuniy baho berilar. Ammo insoniylikka nomunosib harakat egalari nima uchun o'zganing xalqumini bulg'ashlik xatodan hamon tiyilmayapti ekan? Bu o'rinda jamoatchilik nazorat ham juda muhim nazarimizda. Aholining sifatli iste'mol tovarlariga bo'lgan talabini qondirish va tovarlarning sifatini nazorat qilib borish maqsadida Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi karantin tadbirlarini ta'minlash guruhi tomonidan muntazam reyd tadbirlari amalga oshirib kelinmoqda. Joriy yilning 17-yanvar kuni veterinariya boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tadbirlar davomida Farg'ona shahriga kirib kelayotgan Quva tumanida yashovchi 1995-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi Labo rusumli avtotransport vositasi to'xtatilib ko'zdan kechirilgan. Avtomashina yukxonasida esa veterinariya sanitariya hujjatlarisiz 370 kilogram kelib chiqishi noma'lum bo'lgan hayvonning go'sht mahsulotlari olib ketilayotganligi aniqlangan. Mazkur mahsulotlardan veterinariya boshqarmasi laboratoriya xodimlari ishtirokida namuna olinib, go'sht mahsulotlari analiz ma'lumotlari chiqqunga qadar saqlashga mo'ljallangan muzlatkichga muhrlanib joylashtirildi. Mazkur holat yuzasidan transport vositasida oziq-ovqat mahsulotlarini tashish qoidalarini buzganligi hamda sanitariya gigiyena qoidalariga amal qilmaganligi uchun haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 109 moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Bu kun Maftuna Mamasizekova, Umidjon Rahimov, Farg'ona.